Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Axir Gulbahor shunga loyiq. Uning bu jasoratlariga munosib bo'l. To'g'ri, dedi Sherzodjon. Kecha bir narsani o'yladim. Balki shuni qilarman. Muqaddas opa uning yelkasini siladi. Sen aqlli yigitsan o'g'lim. Ish qilib bizni uyaltirib qo'yma. Sherzodjon tashqariga chiqib ketgach, ostonada uning ketidan tikilib qolgan onaning ko'zlariga yosh keldi. Ular oila qurishgach, hadeganda farzand ko'risha olmadi. Bu vaqt ichida ularning bormagan joyi, ko'rinmagan shifokori qolmadi. Biroq sabrdagi oltin bo'lib, 7-yinchi yil deganda yuzlari yorug' bo'ldi. O'tgan yillar mobaynida hech bir ishga qo'li bormay yurgan Murod, xotinining yukli bo'lganini eshitganda, quvonchdan yer ko'kka sig'may qoldi. Shundan keyin o'z-o'zidan tijorat ishlari ham yurishib ketdi. Biroq jarrohlik yo'li bilan tug'ilgan o'g'ilning gung ekanligi ma'lum bo'lib qoldi. 7 yil tishini tishiga bosib yurgan Muqaddas bu ko'rgulikka chida olmadi. Oqibat unga boshqa farzand ko'rish nasib etmadi. Ularning hayotdan ko'ngli qoldi. Ammo erining tijorat ishlari kundan kunga gullab yashnar, o'g'li bo'y yetgan sari er-xotinning vahimasi ortardi. Shu sabab Murod aka xayriya ishlarini ham qilib turar, shunday tadbirlarning birida Gulbahorni uchratib qolgandi. Oqibat bir oilaning to'kis qizini baxtsiz qilishdan ko'ra, shu ko'ngli yarim qizni kelin qilishga tavakkul qilishgandi. Yigit hovliga chiqib, daraxt tagiga qo'yilgan chorpoyada oyoqlarini osiltirib o'tirdi. Oshxonaga kirib chiqib turgan xotiniga o'g'rincha ko'z tashladi. Bir gal nigohlari to'qnashib ketdi-yu, yuragi dukkullab urib, vujudiga issiq bir harorat yugurdi. Xotinining ko'zlarini olib qochishi, duv qizarib ketishi va yana sekin o'girilib qarab qo'yishidan beixtiyor jilmaydi. So'ng, xuddi necha yildan beri o'ylab yurgan u, hech uchini topolmayotgan g'oya miyasiga kelgandek uyga kirib ketdi. Oradan ko'p o'tmay, qo'lida yumaloqlangan qog'oz bilan chiqdi-yu, to'g'ri mashinasiga borib o'tirdi. Sherzodjonning kun tartibi g'alati. Hech qayerda ishlamaydi. Biroq ota uni uy ishlariga mas'ul qilib mashina berib qo'yibdi. U onasi mehmonga yoki magazinga chiqsa birga boradi. Dadasining haydovchisi bilan bozor qilib keladi. Ishi bo'lmasa kompyuter o'ynaydi, kino ko'radi. Bir qarashda erkin, bir qarashda ixtiyorsiz yigit. Otasi unga imkon qadar mas'uliyatli ishlarni topshirmaslikka harakat qiladi. Ammo u barchasining uddasidan chiqadi. Birgina muammo muloqotda. Kechki ovqat mahali odatdagidek xush kayfiyat bilan uyga kirib kelgan Murod Hikmatovich xonadonidagi holatni ko'rib quvondi. Xotinining kayfiyati chog', kelinchak xizmat qilib yuribdi. U kiyimlarini almashtirib, dasturxon boshiga kelib o'tirarkan kelinni zimdan kuzatdi. Gulbahorning iymanibgina salom berishi, taomlarni dasturxonga iymanibgina qo'yishi, nim tabassumi, samimiyligi, ichidagi istiroblarini yuzaga chiqarmasligidan ko'ngli yumshab ketdi. Rahmat, ko'p yashang qizim, dedi u tavoze bilan choy uzatgan keliniga. Ammo ortiqcha bir so'z aytishga tili bormadi. Oila hovlidagi chorpoyada kechki ovqatni yeb, endi Gulbahor chiroyli kesib, did bilan likopga kesib chiqqan tarvuzni oldilariga olishganida Sherzodjon yaltiroq qog'ozga o'ralgan bir ramkani olib o'z uyiga o'tib ketdi. Nima u? Ishora qildi ota. O'g'il, ha, qo'yavering, degandek ishora qildi. Zum o'tmay qaytib chiqdi-da, dasturxon boshiga kelib o'tirdi. Gulbahor eriga ham ovqat suzib keldi. U xotiniga qarab jilmaydi, ammo birdan ko'zlarini olib qochdi. Bu vaziyatni zimdan kuzatib turgan ota o'ksindi. O'zini unga nisbatan pastlik qilgan, hayotda yanada pastkashlik qilgandek his etib o'rtandi. U butun oilasi bilan qattiq iztirobda, vijdon azobida ekanligini anglab turardi. Shu qiz oilamizga va gung o'g'limizga o'zini baxshida etgan ekan, men ham uning orzulari ijobati uchun bir ish qilishim kerak. Murod Hikmatovichning xayolidan shunday o'y kechdi. U iqtidorli qiz. Shunday qilsam, balki u uchun ham, oilamiz uchun ham to'g'ri qilgan bo'larman.
Dasturxonga o'qilgan Fotihadan so'ng kelinchak bilan qizlar dasturxon yig'ishtirishga tushdi. Murod Hikmatovich televizor ko'rish uchun ichkari zalga kirdi. Izidan xotini Shezodjon esa o'z uyiga kirib ketdi. Hovlini sukunat qopladi. Gulbahor ishlarini bitirib, o'z uyiga kirganida Shezodjon televizor ko'rib o'tirgan edi. Xotini kelgach irg'ib o'rnidan turdi da uning yoniga keldi. Gulbahorning ikki qo'lidan tutib ko'zlariga qaradi. Kelinchak uyalib duv qizardi. "Senga bir ajoyib sovg'am bor", dedi u hayajon bilan ishora qilib. Kelinchak yalt etib eriga qaradi. Shezodjon uni elita pardalari tutilgan deraza yoniga yetaklab kelib, "Ko'zlaringni yum", deya ishora qildi. Kelinchak beixtiyor jilmaydi va ko'zlarini yumdi. Shezod shitir-shitir qilib pardani ochdi va Gulbahorning chekkasiga qo'l tekkizdi. "Ko'zingni och". Ming bir hayajon va istixola bilan ixtiyorsiz ko'zlarini yumib turgan kelinchak kipriklarini ko'tarishi bilan deraza raxiga suyab qo'yilgan ulkan ramkani ko'rdi-yu, quvonchdan yig'lab yubordi. Borib suratni oldi. Uning qo'lida mehribonlik uyida chizgan tasavvurining qat-qatlarida va orzu, o'y-xayollari qanotida olib yurilgan, ardoqlangan dadasi bilan oyijonisining uni qizg'aldoqzor oralab yetaklab kelayotgan surati turardi. Gulbahor suratga yuzini bosdi. Onasining yuzidan o'pdi. Dadasining suratiga tikilib qoldi. So'ngra yoniga o'girildi-da, erining yelkasiga bosh qo'ydi. Shezodjon uning quvonishini kutgan bo'lsa-da, bunchalar baxtiyor bo'lishini tasavvur ham qilmagan edi. U quvonganidan Gulbahorni og'zida quchog'iga oldi va yuzidan o'pdi. Kelinchak qaynoq taftli og'ushdan chiqib ketishni istamas, erining bu sovg'asidan fazolarda kezib yurar, yonidagi tog'ini aslo qo'yib yuborishni istamasdi. Shu vaqt eshik ortidan qaynonaning yo'talgan tovushi eshitildi, ammo kelin kuyov buni sezmadi. Ular orzular va armonlar ummonida kezib yurishar, xonani esa isiriq hidi tutib ketgan edi. Oradan yillar o'tdi. Dilmurod Qurbon saharda g'alati tush ko'rdi. Cho'ponota tepaliklari ustida ot choptirib ketayotgan emish. Otning sag'risiga qo'l yetmas, yollari uzun, yuganlari kumushdan, ayili ipakdan, egariga tilla suvlar yugurtirilgan emish. Oq tulpori yo'l silkitib yugurib borar, u esa go'yoki fazolarga singib ketayotgandek bo'larmish. Uning zavqi kelib, "Ha", deya otiga qamchi urmoqchi ekan, rostakamiga qo'llari silkinib ketdimi, cho'chib uyg'ondi. "Yo tavba", dedi Dilmurod Qurbon joyidan turib. "Bu qanday tush bo'ldi? Bu nimaga ishora?" Shu kunlarda uning barcha ishlari joyida edi. Shu sababmi, bugungi tushi nimadan darak ekanligini anglolmay joyidan turgach, parishon bo'lib yuvindi va soatga qaradi. Ish boshlanishiga hali ancha vaqt bor edi. U deraza yonidagi kursiga o'tirdi-da, kitob o'qishga tushdi. Chamasi 2 soatlar mutolaa bilan mashg'ul bo'lgach, nonushta qilib yo'lga chiqdi. Mehribonlik uyidan qatnab, kollejni, so'ngra ne-ne mashaqqatlar bilan institutni bitirgan Dilmurod iqtidori va o'tkir qalami tufayli endi Dilmurod Qurbon nomi bilan ancha tanilib ham qolgan. Faoliyatini esa gazeta tahririyatida davom ettirayotgandi. Bugun u navbatdagi maqolasini yozish maqsadida ertalab uyidan to'g'ri Bahor o'quv markaziga yo'l oldi. Dilmurod Qurbon o'quv markaziga yetib kelganida o'qituvchisi boshchiligida chug'urlashgancha bino oldidan o'tib ketishayotgan maktab o'quvchilarini ko'rdi-yu, bolalik damlarini esladi. Shu kunlarga yetkazganiga shukr qilarkan, negadir ko'ngli yumshab ketdi. Ko'z oldida mehribonlik uyi hovlisi, ma'yus chehralar, qaroqlarda sog'inch muhrlanib, yo'lakka ko'z tika-tika didasi qotgan yigit-qizlar jonlandi. Yana Gulbahor yodiga tushdi. U ham mana shunday joylarda ishlashni, mohir tikuvchi, dizayner bo'lishni orzu qilardi. Hozir nima qilyapti ekan? O'sha boy qaynotasi hamma narsani tukun sochin qilib, uni uy chorisiga aylantirganmikan? Yoki o'zi bilan o'zi bo'lib ketganmi?
bolalarga o'ralashib qolganmi bilmaydi. Dilmurod Qurbon shunday o'ylar bilan binoga kirgach, qaysi tomonga yurishni bilmay turib qoldi. So'ng uzun yo'lakdan bir dasta qog'oz ko'tarib kelayotgan qizni to'xtatdi da, direktor bilan uchrashmoqchi ekanligini aytdi. U kishining xonalari 2-qavatda, o'ng qo'ldagi 1-eshik, dedi qizcha tavoze bilan. U yuqoriga ko'tarilib, qiz aytgan eshikdan ichkari kirdi. Kotiba qiz dik etib o'rnidan turib salom berdi. Dilmurod o'zini tanishtirgach, kotiba bir daqiqa deya ichkariga kirib ketdi va zum o'tmay qaytib chiqdi. Kiravering. Dilmurod Qurbon, assalomu alaykum. Mumkinmi? Deya eshikdan kirarkan, xona to'ridagi katta stol ortida o'rin kursida o'tirgan va uni ko'rishi bilan sapchib o'rnidan turgan oppoq yuzli, quralay ko'zli, har doimgidek kulgichlari o'ynab turgan o'sha charoz ko'zlari munis boquvchi Gulbahorni ko'rdi-yu, ko'zlariga ishonmadi. Nigohlari to'qnash kelishi bilan har ikkala vujud bo'ylab issiq bir harorat yugurdi va yuraklarining tub-tubida og'riqli bir entikish paydo bo'ldi.